Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor va biznes kanalini hurmatli obunachilar va kanalimiz mehmonlari. Barchangizga Qurban Hayit bayrami muborak bo'lsin. Bugungi videomizda ko'rib turganlaringizdek, simmental novoschalar bor. 3 oylik sotiladi, 4 dona. Mana nasldor simmental novoschalar 3 oylik. Narxi 7,5 milliondan. Ishqbozlar bo'lsa aloqaga chiqarsa, telefon raqamlarini saloha qo'yib qo'yamiz. Manzil Farg'ona viloyati, Buvayda tumanida. Bozlar alakalı çıkıyorsa itibarlarınız için katta kon rahmet.